بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قال الله عز وجل في كتابه وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال عن مؤمن آل فرعون وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. الله تعالى قرآن ده پیغمبر عليه السلام جاء buyruq qilib aytdiki, aziz rahim bo'lgan zotga tavakkul qiling. Boshqa bir oyatda Fir'avn xonadonida yashagan, iymonini berkitgan, so'ngra iymonini oshkor qilgan bir mu'min haqida aytadiki, u mu'minning so'zini Musa alayhissalomning so'zlarining keyinidan keltirib go'yoki bu bilan payg'ambarning merosxo'ri ekanligiga ishora qilib ufavvidu amri ilalloh degan so'zni keltirdi. Bu odam aytdiki, men ishimni Allohga havola qilaman. Bugungi mavzuimiz mana shu ikkita bir-biriga bog'liq xislat haqida. Tavakkul va tafviz. Tavakkul inson o'zi molik bo'lib turgan narsasini Allohga topshirishligi degani. Ya'ni bu insonda ham o'zicha qo'lidan bir ishlar keladi. Lekin shuning tashvishini men Allohga topshirdim deydi. Vakillik shunaqa bo'ladi. Hech qachon bir narsa insonning o'zida bo'lmasdan turib, uni boshqaga topshirsa vakil qildi deyilmaydi. Haqiqatda birinchi o'ziga qo'liga keladigan, qo'lida bo'lgan narsani o'zidan da yaxshiroq bir udda qiladigan kishiga topshirgan insonni tavakkul, ya'ni shuni vakilligini topshirdi degani. Ammo tafviz esa hech qo'lidan kelmagan narsalarni ham bir kishiga topshirib qo'yishlik, ana bu tafviz deyiladi. Shuning uchun ba'zi suluk ulamolari tafviz martabasini tavakkul martabasidan ustun qo'yishgan. Chunki bu odam borini Allohga topshirib qo'yadi. Mana Fir'avn xonadonida yashagan mu'min odam bu zalolat ichida hozir. Zolim ichida, xonadonida. Shunga qaramasdan men ishimni Allohga topshirdim deyapti. Hech qanday boshqa uni yordam kutadigan joyi yo'q. Tavakkulda esa inson sabab tutishim kerak deydi. Mana sabab bor. Mana shu ishlarni qilsam Alloh ruxsat bergan. Shu sabab qilib ham tavakkul qilsam bo'ladi degan bahonalar bo'ladi. Ammo tafviz martabasida esa hech vaqosi yo'q. Allohdan boshqa hech narsasi yo'q. Ana shu tafviz deyiladi. Bu tafviz martabasi va tavakkul martabasini his qilib bilish erkakka ham ayolga ham hayotda yashashni yengillatib beradi. Ko'p tashvishlardan inson qutuladi. Va ko'p tuzuqlardan ham qutuladi. Insonlarda hozirgi kunda qaysiki yaxshilik sohasiga kirmasin oldidan to'siq chiqadi. Bir inson qancha insonlarni bilamizki, kufr diyoridan hijrat qilgisi keladi. Chiqib ketgisi keladi, yashashni xohlamaydi, lekin qo'lga tushib qolsam nima bo'ladi? Ushlab olishsa nima bo'ladi? Keyin qamashsa nima bo'ladi degan xavf xatarlar. Yoki ayollar masalan savollar keladi, hijobdagi ayollar, iymondagi ayollar bir tutruqsiz odamlar bilan yashab yuribdi. Benamoz shunaqangi odamlar.
Şunu Allah'ın hükmünü biladı. Şunu ado qilgin deyilsa xavf xatar keladi. Agar eri bilib qolsa nima bo'ladi? Agar chiqib ketsam yo'lda ushlab olishsa nima bo'ladi? Degan xatar. Keyin o'zim nima degan odam bo'laman? Yoki ota-onam nima degan odam bo'ladi? Yoki qavm qarindoshim yuzini yerga qarataman degan gap so'zlar insonlarni ana shu ishlarda to'sqinlik qiladi. Mana shunda insonlarga tavakkul va tafviz yetishmaydi. Agar shu insonga bir misol keltirsakki, men kafilman. Agar sen qo'lga tushib qoladigan bo'lsang, men olib chiqaman seni desak. Yoki seni mana shu yerdan falon joyga yetkazib qo'yishga bir inson kafil, u yerdan seni boshqa bir inson kutib olib, boshqa bir joyga yetkazib qo'yishga kafil. To mana shu yerga yetib kelganingga qadar desak, haligi insonning ko'nglidan ancha xiralik ariydi. Mana shuncha odam yo'lda xizmatda turibdi ekan, demak imkon bor degan umid kiradi. Bular haqiqatda aytgan gapini qila oladimi deydi? Ha, qila oladi deysiz. Ana shunda bu insonlar bizga o'zi rahimdil, biz tomondagi insonlarmi, ya'ni sotib olmaydimi deydi? Yo'q, biz tomondagi bizga rahimdil insonlar deysiz. Shunda haligi odam xotirjam bo'lib ishga kirishadi. Mana bu insonlarda hayoti dunyoning tushunchasi qay darajadaligi va Allohni va unga bo'lgan iymonning qay darajadaligining bir misoli. Alloh subhanahu va taolo bizga tavakkulni buyurgan bo'lsa, bir ko'r-ko'rona mavjud bo'lmagan yoki bizga shafqatsiz bo'lgan yoki bizga qudrati yetmaydigan yoki o'zining dushmaniga qudrati yetmaydigan zotga tavakkul qil demagan. Va tavakkal alal azizir rahim. Oyatni qarang. Tavakkal alalloh demagan. Chunki Alloh desa ko'pchilik his qila olmaydi Alloh kimligini. Ha, Alloh to'g'ri deydi, bahonalar izlaydi. Shuning uchun Alloh degan ismni keltirmadi. Tavakkal alal aziz ar-rahim. Aziz zotga tavakkul qilgin degan. Aziz izzati bor degani. Musulmonning ichida bo'lsin, kofirning ichida bo'lsin, izzati bor degani. Sen ishonayotgan odamlaringni izzati bo'lganda suyanalganingdek izzati bor zotga sen ham suyangin degan. Ar-Rahim, u zot senga yana rahimlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Lallohu arham bi ibadihi min al-ummi li waladiha." Allohning bandalarga rahimdilligi onaning farzandga rahimdilligidan da ustun deganlar. Onangdan da mehribon zot seni o'ziga suyanishga chaqiryapti. Men azizman deyapti. İzzatini oldida hech qanday to'siq, to'siqlik qila olmaydi deyapti. Ana shu aziz va rahim zotga tavakkul qilgin degan. Xuddiki dunyoda mana shu bir o'rtaga tushgan odamlarga tavakkul qila olganingdek. Agar inson shuning uchun aytdiki, bu tavakkul va tafviz martabasini his qilsa ko'p mushkulotlar oldidan ketadi. Ko'p yaxshiliklar eshiklari oldiga ochiladi. Yoki inson ilm yo'liga kiradi. Ilm yo'liga kirganda hammaning xayoliga xavf xatarlar, amniyat, rizq sabablari va hokazo to'siqlar keladi. Mana shu to'siqlar kelganda agar unga bir inson xaloskor bo'lib chiqsa, men senga ta'minotching bo'laman. Men senga orqangda himoyachi bo'laman. Seni ishlaringni tadbir qiluvchi men bo'laman desa, haligi odamning haqiqatda jamiyatda ichida izzati bo'lsa, haqiqatda shu insonga mehribon bo'lsa suyanadi. Lekin Alloh azza va jalla bizga aytib qo'ygan Al-Aziz Ar-Rahim, Aziz va Rahim zotga suyaninglar degan. Yoki boshqa bir oyatda Allohni bunaqangi suyanayotgan holatingda mendan o'zi xabardormikan yoki men suyanganimda abadiy menga suyanchiq bo'ladimikan degan ana shu gumonni daf qilishlik uchun boshqa oyatda va tavakkal alal hayyil ladzi la yamut, o'lmaydigan tirik zotga tavakkul qil degan. Sen ishongan odaming o'lib qolsa nima bo'ladi? Birga bo'lar deydi. Lekin Alloh aytayaptiki, tugallanmas suyanchiqni senga beraman. Alal hayyil ladzi la yamut, o'lmaydigan zotga suyan. Suyangan odamning o'lib qolishi mumkin.
Mana shunda insonga tavakkul va tafviz martabasi kerak bo'ladi. Yoki bir inson da'vat qiladi. Da'vat yo'liga amru ma'ruf nahy munkar yo'liga chiqqanda xohlaydiki uni ham bir himoyachisi bo'lsa, uni ham bir odamlarning ichida izzati bo'lgan bir do'sti bo'lsa, uni ham bir ta'minotchisi bo'lsa, mana shu holatda uning ishlarini tadbir qilsa, uni da'vatini tarqatib bersa, atrofida yordamchilari bo'lsa deydi. Lekin Alloh azza va jalla qiyomatga qadar da'vati qolgan Musa alayhisalomni mana shu zamonidagi Fir'aun xonadoni ichidagi da'vatchini bizga hikoya qilganda shuning da'vati boqiy qolganligining sababi nimadaligini aytib qo'ygan. Va ufawwidu amri ilalloh. Men ishimni faqat Allohga topshiraman, tafviz qilaman degan. Qanchalik sabablarga bog'lansang, shunchalik oyog'inga bolta uradi. Tafviz darajasiga yetgan da'vatchini Alloh taolo Qur'onda payg'ambar bo'lmasa ham kalomini qoldirdi. Uning ismini qoldirmasa ham rajul degan kalimasini qoldirdi. Va qala rajulun min ali fir'aun yaktubu imana. Oddiy bir odam edi rajul. Rajul bima'nal kalima, haqiqiy kalimasining ma'nosidagi rajul edi lekin. Iymonini bekitganligi ham ayb emas edi unga, chunki ochiq aytoldi. Shuning uchun ham da'vatchiga bir o'rinda bir narsani berkitganligi, boshqa o'rinda agar ochiq aytolsa bu narsa unga ayb emas. Shayx Islom ibn Taymiya rahimahullohni Misrda qamalganda muftiylar tomonidan Ash'ariyman, Maturidiyman deysan deb majburlangan. U kishi shunda qattiq turib berganlar. Tazyiqlar ortgandan keyin men sizlar aytganchalikman deb qamoqdan chiqib ketganlar. Shunga o'xshagan gapni qilib, bu shama qilish, ya'ni haqiqiy men sizlarni yo'llangan emasdim demagan. Shunaqangi bir tahriz qilib qamoqdan chiqib ketganlar, lekin chiqqanlaridan keyin aytganlarki, menga ilmni berkitish halol emas, yana shu yo'lga qarshi turib, Ash'arilik, Maturidiylik yo'liga qarshi turib gapirganlar. Shuning uchun ham bu kishining nazarida bu hech ayb sanalmadi. Chunki Allohga ishini tafviz qilardi nima bo'lganda. Mana shu ko'p muammolarimizni yechib beradi. Ilm sohasida bo'lsin, rizq sohasida hijrat qilish, yo'lda bardavom bo'lish, ibodatda bardavom bo'lish, hattoki oilaviy munosabatlarda ham, yoki farzandlar muammosida ham, yoki ota-ona muammosida ham, hammasida bizga hayotda bir nafasimizni xotirjam oladigan qilib beradigan narsa ana shu tavakkul va tafviz deyiladi. Allohga ishini topshira bilish deyiladi. Bu narsalarda hattoki sohalarida ham, hattoki masalan ilm olish sohasida ham, hamma ilm olaman deydi. Qanday qilsak erisam erishamiz mana shu bir natijaga deydi. Tafviz bilan erishiladi. Kuch qudrat bilan emas, Allohga topshiriladi inson o'zini tamomiy. Yoki ko'pchilik masalan da'vatni siriga qiziqadi. Qanday gapirishni o'rganadi odam? Qanday qilsam bir da'vatim ta'sirli bo'ladi deydi. Bu sirni aytaylik, buning siri shundaki qog'oz qalamga suyanma. Allohga suyan, da'vat qilishing jarayonida, hatto gapirish sohasida ham voqelik guvoh. Bir inson qanchalik sababga suyanib gapirsa, shunchalik da'vati ta'sirsiz bo'ladi. Bir odam oldiga daftarni ochib olib, shunga qarab o'qib bersa, bu inson daftarga suyanganligi uchun da'vat kuchini yo'qotadi. Agar bir inson borimni gapiraman deb shunga sababi, ya'ni tayyorgarligini ko'rib, qolgan ishda Allohga suyansa, daftarga emas, ana insonning da'vatining ta'siri seziladi. Da'vati siri shunda, yoki da'vati tarqatishda ham odamlar tafviz va tavakkulni yo'qotgan. Odamlar da'vatini tarqatishlikda odamlarga muhtoj bo'ladi. Da'vat aslida odamlarga muhtoj bo'lmaydi, odamlar da'vatga muhtoj bo'ladi. Da'vatchining hech kimi bo'lmaydi aslida haqiqiy da'vatchini. Da'vatchining da'vatini tafviz bilan Alloh tarqatib beradi. Unga odamlarni Alloh jalb qiladi. Fir'aun xonadondagi mana bu iymon keltirgan odamlar ham hech da'vatini tarqatib berganlar yo'q edi. Yoki da'vatchilar hozirgi kunda bu talbisul iblisdanki, shaytonning narangidan da'vat qilish bir katta bir majmuani tashkil qilayotgan bo'lib qolgan. Bir insonlar bir majmua bo'lib to'dalashib bir da'vat qilishadi.
Haliginga katta-katta mablag'lar sarf qilinadi. Bu mablag'larki agar oyiga bir insonni oilasi bilan ta'minlashga yetadigan mablag'lar shu davlat yo'liga sarflanyapti deydi. Bu bilan xursand bo'ladi, yomonlikka ketmayapti deydi. Lekin bu talbisul ibliski agar shuncha tashvish, shuncha harakat boshqa kerak o'rniga bo'lsa va Alloh uchun boringni qilsang, shunaqa asbob uskunaga emas, narsaga emas, boringni Alloh uchun suyansang, mana shunda Alloh bir tafviz sababli sening da'vatingga barakat beradi. Shuni ta'sirli qiladi. Hamma sohani olib chiqing, misolni qiling, haddis fala haroj qo'rqmasdan gapiring. Tafviz va tavakkul hamma narsani yechimi. Oilaviy munosabatlarda ham. Arablarda bir maqol bor. Innal insana min shiddati hirsihi yuqtil mafatiha li aduwihi. Inson bir narsaga qattiq haris bo'lsa, gohida o'zi bilmagan holatda qattiq haris bo'lib qo'riqlayotgan shu xazinasining kalitini dushmanga berib qo'yadi. O'zi sezmagan holatda. Asli g'ami shu uni qo'riqlashdi, lekin shu darajada harislikni shunga qattiq ruju qo'ydiki, o'zi sezmagan holatda kalit dushmanga berib qo'yganini ham sezmay qoladi. Ayollarda ko'p shunaqa bo'ladi. Bir erkakni qo'raman deydi, shuni himoyalayman deydi. Shu darajada shunga ovora bo'ladi. Allohga topshira olmaydiki, natijada kalitni o'zi bilmagan holatda boshqaga berib qo'yadi. Bu tavakkul va tafvizning yo'qolganligidan, bu narsa bilan ish bitmaydi. Mana qarang, Yaqub alayhissalomda Alloh bizga shuni ko'rsatdi. Hattoki payg'ambarlar siyratida. Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomni qanday yaxshi ko'rganliklari, ya'ni qanday haris bo'lganliklari ma'lum. Xuddiki mana ayol eriga qanday haris bo'lsa, bundan-da qattiq Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomga haris edi. Hamma bolasidan ko'ra ko'p yaxshi ko'rardi. Qolgan o'g'illari Yusufdan qutula olmay yurgan paytni qarang. Qolgan o'g'illar Yusufdan qanday qutulsak bo'lar ekan, olib chiqib ochishtasiga buni o'ldirsak, otamiz o'lguncha bizdan rozi bo'lmaydi keyin. Nima qilsak qutulsak bo'ladi. Shunga boshini qashilab yurgan paytda qarang, Yaqub alayhissalom shu o'g'liga shu darajada harisligidan sezmagan holatda boshqa o'g'illariga kirdikkor kalitini berib qo'ydilar. Boshqa o'g'illari kelib Yusufni bir o'ynatib kelaylik deganda olib borib jimgina o'ldirib kelmoqchi edilar. Nima bo'lsa bo'lsin o'ldiramiz, qutulaylik shundan demoqchi edilar. Qolgan o'g'illari kelib Yusufni biz bilan jo'nating deganda Yaqub alayhissalom aytib qo'ydilarki, "Ahofu an ya'kulahu zib." Qo'rqamanki, sizlar g'aflat bosib, mana o'g'limni bo'ri yib ketib qolishi mumkin deganlarida Alloh oyatining davomida fa'akalahu zib, haqiqatda bo'ri yedi deb akalari shuni hujjat qilib keldi. O'zi harisligi bilan kalitni haqiqatda dushmanga berib qo'ydi. Ular chora topilmay o'tirgandi. Mana topildi chora. Bo'ri yedi deymiz dedi. Haqiqatda borib Yusuf alayhisalomni quduqqa tashab bo'ri yedi deb keldilar. Mana shu yechim tafviz va tavakkul ozgina boy berilganda mana shunaqa muammolar chiqib ketadi. Ibn al-Jawziy rahimahulloh Saydul Xavotir kitobida shuncha nima aytadilarki, Inna Allaha yaghar ala qulubi awliyaihi min an tusakinahu al-asbab. Bu ma'nosini tushungan inson uchun tilla suvi bilan yozilsa oz bo'lgan kalima bu. Ko'pchilik tushunmasdan buni sizlar sufiylik gapiryapsizmi, gapiryapsizlar deb o'ylaydi, lekin mohiyati tushungan insonga bu tilla bilan yozilsa ham ozlik qiladigan bir buyuk kalom bu. Qur'on sunnatga asoslangan kalom bu. Ma'rifat ahlining kalomi bu haqiqatda. U kishi aytadilarki, Alloh rashk qiladi. Alloh rashk qiladi. Nimadan rashk qiladi desa, o'zining valisi bo'lgan insonlarning qalbida shu o'zining valisi bo'lgan insonlarning qalbini sabablar degan narsa maskan qilib olishligidan rashk qiladi. Allohning o'zini valisi bo'lgan bandalariga bu, hammaga emas. Allohga yaqin bo'lgan bandalariga. O'ziga yaqin bo'lgan bandalarga Alloh rashk qiladiki, shuning qalbini shu sababida degan gap
Masken qilib mana shunda uya qurib ketishlikdan rashk qiladi degan. Oddiy odamlar qilsin uni, lekin sen qilma. Oddiy odamlar gapiraversin, mana shu sababini qilishim kerak, unga bu sabab, bunga bu sabab degan gap. Lekin xos Allohning bandasi bo'lmoqchi bo'lsang, Alloh rashk qiladi qalbingda Allohning o'zini tafvizi, tavakkulini yig'ishtirib qo'yib, shu sababida, sababida degan narsa qalbingda maskan tutib olishligidan. Shunda haligi sababdan oddiy avom insonga bergan natijani senga bermay qo'yadi. Tajriba va voqelik guvoh bunga. Ikki xil inson chiqadi yo'lga. Bir xil, ikkalasini ham hamma narsasi bir xil. Lekin biri Allohga yaqinroq, biri oddiy bir odam. Ko'pchilik o'ylaydiki, shu Allohga yaqinroq odam shu ishdan o'tib ketsa kerak hozir shu holatdan deydi. Chunki bu Allohga yaqin, Alloh o'zini qutqarib oladi deydi. Lekin shu inson haligi oddiy insonga o'xshab, shuni maqomiga o'zini tushirib, past tushirib o'zini o'sha oddiy inson tutgan sababni tutib, bu ham shu yo'lga chiqqanligi uchun Alloh uni orqaga qaytarib yuboradi. Bu seni ishing emas bu deydi. Oddiy insonning sababini tutmasdan arzimagan sababni tutib chiqqanda Alloh uni yo'lini ochib yuboradi. Bu Alloh bir ishora qiladiki, o'ziga yaqin bo'lgan insonni oddiy insonlarga o'xshab bunaqangi sababida, go'rida, yerida degan gapga suyanib yurishligini xohlamaydi. Sababga suyansa natijani bermaydi. Toki Allohga suyanishni o'rgansin. Oddiy odam so'rasa beradi o'sha natijani. Ikkita inson ish boshlaydi. Bir xil ish boshlaydi, bir xil mablag' bilan ish boshlaydi. Biri Allohga yaqinroq, lekin biri oddiy inson. Ko'pchilik shunda ham o'ylaydi, Allohga yaqinroqiga Alloh bir baraka beradi. Yo'q. Agar Allohga yaqinman deb turib, lekin mana shu oddiy odamnikidaqa qilib ishni sababni bog'lab shunaqa qilib boshlasang, Alloh oddiy odamga beraveradi, lekin senga bermaydi. Har qanaqa ishga boshini tiqadi, shundan ziyon ko'rib chiqadi. Shunda bir haqiqatni tushunib yetadiki, bu demak meni ishim emas bu. Meni ishim Allohga o'zimni topshirishligim, tafviz qilishligim. Sababchi desa, sabab shu tafviz deyiladi. Shu topshirishligim o'zi sabab deyiladi. Agar oddiy insonning darajasiga tushirsa, Allohni mahrum qilib qo'yadi. Xuddiki mana Yaqub alayhissalom o'g'limni bo'riyib ketadi deb qo'rqqanlarida Payg'ambar alayhissalomning bu ishi emas edi bu, bo'riyib ketishligidan qo'rqishlik. Shuning uchun Alloh taolo haqiqatda bo'ri yedi degan tuhmat bilan Yusuf alayhissalom yo'q qilib yubordi. Yillab yo'q qilib yubordi. Go'dakligida ko'rib shu bilan tafsirlarda kelgan 40 yoshidan keyin ko'rdi qaytib. Nima uchun? Chunki bu oddiy odamning ishi emas edi bu. Bo'riyib ketadi degan qo'rqinch, xavf, xatar bu oddiy odamning ishi emas edi bu. Yaqub alayhissalom degan insonning ishi emas edi ya'ni. Innalloha yag'or ala qulubi awliyaihi min an tusakinahul asbab degan mana bu qoidaning bir misoli bu. Mana Maryamni qarang. Maryam onamiz yetim qoldi. Yetimdek bo'lib katta bo'ldi ya'ni. Imron va uning xotinidan qolgandan keyin Zakariyo alayhissalom kafilligiga oldi Maryamni. Va kaffalaha Zakariya. Lekin bu Maryam oddiy ayol emas edi bu. Otasi, onasi shunga g'am qilgan, shu dinni nimadir qilsa kerak deb kutgan bir inson edi, yana ayol bo'lib tug'ilgandi. Oldin darslarda aytdik bu qissani biz. Valaysa zakaru kal unsa, shunda ham shuning uchun Imronning xotini aytgandiki, erkak ayoldek emas edi. Ya'ni erkak bo'lsa bu yaxshiroq bo'larmidi degandek qilgan edi. Bu Maryam oddiy inson emasligi uchun uning hayoti ham oddiy hayot bo'lib kechmadi. Zakariya alayhissalom kafilligiga oldi. Va kaffalaha Zakariya. Endi qarang, kafillikka olgandan keyin inson xohlasin, xohlamasin kafilga suyanish bo'ladi. Shu meni kafilim deydi, ha, xotirjam bo'ladi. Alhamdulillah, menga mana kafil bor, ta'minotchim bor deydi. Lekin Alloh shundan rashk qildi. Kafilga suyanishdan Alloh taolo rashk qildi. Dalili oyatning davomida keladi. Va kaffalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa
قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب زكريا kafillikni olgandan keyin har kuni taom ko'tarib kirardi Maryamni oldiga. Maryam mehrobda ibodat qilyapti. Ana shu paytida men ibodatni qilaveraman, mana meni ta'minotchim kafilim bor-ku deb Maryam Zakariya alayhisalomga suyanib qo'ymasligi uchun Alloh taolo Zakariya ovqatni ko'tarib kelishidan oldin mehrobda ovqatni paydo qiladi. Rashk qilardiki, hattoki shu o'ziga yaqin bandasi kafilga suyanishligidan. Aslida buni yomon joyi yo'q. Inson kafilga suyanadi. Lekin xos odamlarda ish emas bu. Oddiy odamlarda ish bu. Qayerdan keldi bu senga bu rizq bo'lsa Alloh huzuridan keldi dedi. Kafilga suyanishga Alloh imkon bermasdi. Shuning uchun bir insonlar xursand bo'lsin agar Alloh unga shunaqangi hayotni ravo ko'rayotgan bo'lsa. Bu muammodan chiqishga har qanday cho'pga osilib cho'kayotgan odam cho'pga osilgandek qilib harakat qilinmaydi. Allohga ozroq tashab qo'yilinadi ishlarni. Er xotinini, xotin erini yoki farzandni, otani, onani ozroq tashlanadi. Kimga xos bir banda bo'lay yoki shu hayotdagi muammolar odamlar tilida aytganda sochni oqartiradigan muammolarni qutulay ozroq degan odamga bu. To'g'ri hammaning ham ish emas bo'lishligi mumkin. Xuddiki Alloh taolo rasulini ayollariga aytgandek, "Ya'ni sa'an-nabiyyi lastunna ka'ahadin minan nisa." Ey payg'ambar, ayollaringiz sizlar oddiy bir ayollarga o'xshagan ayollar emassizlar degan. Ya'ni bir baland darajaga yetib qoldinglar degani emas bu. Lekin sizlarning maqomlaringizga to'g'ri kelmaydi bu degan. Buna qangi sabablarga yopishib olish. Aynan shu haqida tushgan oyat ham. Bu ma'noni tushunish uchun mana ayollar agar bir ayolning eri shunchaki shahvat bilan gohida bir ma'siyatga aldanib qo'ysa bir begona ayolga qarab qo'yadimi yoki begona ayolga biror bir tam'a qilib qo'yadimi bunda muammo tuzalib ketishligi mumkin. Muammo tuzalishligi mumkin. Lekin agar shu begona ayol bir ayolning erini qalbini maskan qilib olsa, muammo tuzalmaydi hech qachon. Agar begona ayol bir ayolning erini qalbini maskan qilib olsa, maskan qilib oldi degani shu g'ami shunga aylanib qoldi. Endi bu ayol ochiqchasiga shart qo'yadi. Yo meni tanlaysan yoki o'shini tanlaysan deydi. Bu turishda yashab bo'lmaydi deydi. Jisming men bilan, qalbing boshqa bilan deydi. وَلِلَّهِ الْمَسَلُ الْاَعْلَى Allohga biz misol keltirmoqchi emasmiz. Lekin inson ham jismim Alloh bilan deb namozini o'qisa, jismim Alloh bilan deb ro'zasini tutadi, jismim Alloh bilan deb zakotini beradi, jismim Alloh bilan deb haj qiladi, jismim Alloh bilan ilm o'qiydi, jismim Alloh bilan ilm tarqatadi, jismim Alloh bilan deb jihad qiladi. Lekin qalb qachon bo'lsa sababga to'la, qalbni sabablar maskan qilib olgan. Bunaqangi odam bilan Alloh taolo yaqinlik bog'lamaydi o'ziga. Ayol rashq qilganidek Alloh rashq qiladi. O'ziga xos ravishda. Yoki boring bilan Alloh bilan bo'lasan, yoki ajralasan, iloji yo'q. Ajralsang oddiy bir insonsan, shu sabablarni ketidan quvib, shuni g'ami bilan dunyodan o'tib ketasan. Hatto rizq sohasida ham oilada ayollar gohida bank bo'ladi. Bo'g'altir bo'ladi. Qancha kiryapti mablag', qancha chiqyapti, har kunligini hisob-kitob qiladi. Qayerdan kelyapti, qayerga ketyapti, kimga nima berilyapti, toki boshqa bir ayolga eri uylanib qo'ydimi yo'qmi, shuni bir oldini olib turaylik degan ma'no bor ba'zilarda. Yoki unda ham ba'zilar undan omonda bo'lsa ham, shunchaki tejamkorlik degan da'vo bor. Ha qilish kerakda, sababni tutish kerakda deydi. Lekin bular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga aytgan gaplarni unutishadiki. Ya Aisha, la tuki fawkillahi alayk deganlar. Ey Oyisha, hamyonning og'zini qattiq deb bog'lavorma hadi. Alloh ham senga qattiq bog'laydigan bo'lib qoladi deganlar. Bu nimadan kinoya?
har deb kirdi chiqdini hisob kitobini qilib g'aming shu sabab bo'lib qolmasin deganlar. Hozirgi odamlardagidek palon valyuta ko'tarilibdi, tushdi, ko'tarilsa buncha foyda topar ekanmiz, tushib ketsa buncha ziyon ko'rar ekanmiz, g'am shu. Bu o'sha valyuta bizni rizqlantiryaptimi ya'ni? Tavakkul, tafviz qani Alloh taologa suyanish. Uni hisob kitobini hamma narsani qirini urmaydi. Bir kunda bu narsaga 1 so'mdan ajratilinadi, bunga 20 so'mdan ajratilinadi. Bu sabab bo'ladi Alloh shu sababni ketidan quvdiradigan qilib qo'yishligiga. Xos banda bo'laylik Alloh taologa suyanadigan, Alloh taolo o'ylamagan tomondan rizq beradi. Va man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuh va yarzuquhu min haysu la yahtasib. Kim Allohga o'zini topshira bilsa, Alloh kifoya unga degan. O'ylamagan tomondan rizq beradi. Katta yurak kerak, turib berish kerak shunda. Oxirgi nafasgacha. Qo'rqmang, o'lmaysiz. Ochidan o'lmagan hech kim. Haqiqatda Alloh sinab ko'radi. Bir tin qolmaydi gohida. Lekin turib berish kerak. Agar xos bir shunaqangi banda bo'laman desa. A menga bo'laveradi oddiy bandalik degan gap o'zini o'zi qiynashi xolos odamni. Qochilmaslik kerak bu narsadan. Oysha onamiz aytganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida bir idishda bu arpa bor edi. Shundan olib un qilaverdim, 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 hech tugamas edi. Oxiri bu nimaga tugamaydi, bu qancha qoldi ekan deb har kim bir ochib qarab qo'ysam shundan keyin tugab qoldi deganlar. Ya'ni qalb shunga maskan qildi shuni, shu tugamayapti, tugab qolsa nima qilaman degan xayol kirdi, tugadi, tamom. Ya'ni Allohning xos bandalik safidan shu o'rinda chiqib qolindi. Oddiy bandaga o'xshab qolgan. Tugadi-da endi. Yoki odamlar xayr-ihson sohasida ham o'lchab-o'lchab tiyinigacha hisob-kitob qiladi. Har bir tilanchiga kelgan tilanchiga 1 so'mdan beraversang, oyiga 30 so'm berishing kerak. Yiliga 400 so'm berishing kerak, 300 so'm berishing kerak. O'shuni agar ma'nosiga ishlatsa, ma'noda bo'ladi deydi. Bu narsa ham insonlarda tafviz va tavakkul yo'qligidan. Allohga suyanish unaqa bo'lmaydi. Yusuf alayhissalomning siyratlarini qaraylik. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Nahnu naqissu alayka ahsanal qasasi." Haqiqatda bu Qur'ondagi eng chiroyli qissa, hamma narsaga ibrat chiqaveradi. Ulamolar Qur'onga bergan ta'rifining bir tasdig'i shuki, "La tafna ajaibu." Bu kitobning ajoyiboti tugamaydi. Hamma mavzuga dalil topsangiz bo'ladi. Bitta oyatda hamma mavzuga dalil qilsangiz bo'ladi. Ali radhiyallohu anhu aytganlardek, faqat insonga berilgan ilm va fahm kerak. Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomdan mahrum bo'ldi. Yaqub alayhissalom payg'ambardi. Savol, duosi mustajob bo'lmaganmi shu odamni? 40 yillab bir inson yig'lab farzandini so'raydi, qayerga ketdi, tirikmi, o'likmi, bilmayapman. Nima bo'ldi? Bir og'iz vahiy tushmaydimi hech bo'lmasa? Bolang tirik, xotirjam bo'lgin, bir kun ko'rasan shuni degan narsa tushsa bo'lmasmidi? Bu tafvizni yo'qolganligi sababidir. Kuttular, kuttular, yillab kuttular, lekin qalb to'rida yotardi umid shu bor, tirik shu. Chunki Yusuf alayhissalom yoshligida tush ko'rgandi. Inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Quyosh, oy, 11 yulduz menga sajda qilganini ko'rdim. Shu sajda qilish kerak edi. Shu voqea bo'lishi kerak edi. Shuning uchun kutar edi ishonib. Lekin bilmasdi, qayerda nima qilyapti? Kim bilan? Oxir oqibat Yusuf alayhissalom zamonida ocharchilik bo'lganda Yaqub alayhissalom o'g'illarini va kichik Yusuf alayhissalomdan keyingi yaxshi ko'rgan o'g'illarini ham qo'shib jo'natdilar qolgan akalariga. Ha bir qop bug'doy qo'shib kelamiz, shuni nomidan olib kelamiz mana deyishdi. Yaqub alayhissalom yana qo'rqdilar, oldingi akasini yo'qotganlaringdek buni ham yo'qotasizlar dedi. Lekin Allohga topshirdim, mayli dedi, qo'yib yubordi. Haqiqatda borib ukasini Yusuf bilan tashlab Yusuf alayhissalom hira qilib ukasini olib qoldilar. Yaqub alayhissalomga bu xabar kelgan paytda ikkinchi o'g'lini ham yo'qotdi. Shunda bu musibatga chidolmasdan va asafa ala Yusuf va biyaddat aynahu min al-huzn va huwa kazim. Chidolmasdan yana Yusuf alayhissalomni eslab olardilar. Essiz Yusuf
deb yig'lab-yig'lab g'amga tushib ko'zlari ko'r bo'lib qoldi. Ikkinchi marta boy berilish bo'ldi bu. Yig'idan ko'zlari ko'r bo'lib qoldi. Haqiqatda umid uzildi endi, tamom bo'ldi endi. Ikkita o'g'il ketdi. Ana shu darajaga borishlik kerak. Allohga tafviz, tavakkul shunda ko'rinadi. Alloh taolo oyatda aytganidek, hatta idastay asar rusulu va zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna. Hattoki payg'ambarlar umidsizlanib qolganda biz endi yolg'onchiga chiqarildik deganda Allohning nusrati kelgan. Yusuf alayhissalomning ko'ylagi chiqdi. Yusuf alayhissalom ko'ylagini berib oldi. Hamma narsadan umid uzilib, Allohdangina umid qolgan paytida karvon Misrdan chiqishda Yusuf alayhissalom Baytul Maqdisda edilar. Inni lajdu riha Yusuf. Men Yusufning hidini topayapman dedilar. Tamomiy Allohga suyanish bo'lgan paytida Alloh taolo masofalarni yaqinlashtirib tashladi. Laula an tufannidun, men majnun deb o'ylamanglar. Oldilariga kelib ko'ylagini tashaganda ko'zlari yana ochildi. Mana shu tafvizning Allohga suyanishlikning natijasi bo'ladi. Bu arada Yusuf alayhissalom qamoqda yotganliklarida Alloh yana bu narsani bir tasdiqini ko'rsatdi bizga. Qamoq alamidan uzun davom etgandan keyin qamoqdan chiqayotgan sherigiga o'z ko'rni ya'inda robbik dedilar. Qamoqdan chiqsang, hojangni oldiga borsang meni ham eslab qo'ygin dedilar. Balo qattiqdi haqiqatda. Inson bu holatga tushib ko'rganda biladi buni. Nima bo'lsa qilib olsam deydi. Yusuf alayhissalom hech yomon ish qilmadilar. Faqat bir hojayni oldida bizni ham eslab qo'ygan. Bir mazlum odam yotibdi mana yerda qamoqda. Shuni ham bir tilga olib qo'ygin dedilar. Bu lekin xos odam qiladigan ish emas edi. Shuning uchun Alloh taolo oyatda aytdiki فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Shayton shunda Robbisini eslagan deyishdi, unutdi. Unuttirdi. Natijada bir necha yil qamoqda qolib ketdi. 7 yil deyilgan. Bir og'iz kalima Allohning oldida bir eslanaylik degan gap emas. Hojayni oldida bizni ham bir mazlumidek eslab qo'ygin degan kalima sabab فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِينَ. Qamoqda bir necha yil qolib ketdilar. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek ajaban li amril mu'mini inna amrahu kulluhu khayr. Mu'minning ishi ajoyib deganlar hammasi yaxshi mu'minga. In asabahu khayrun shakara fa kana khayrun lahu. Yaxshilik yetsa shukr qiladi, bu ham yaxshi. Va in asabahu sharrun sabara fa kana khayrun lahu. Agar musibat yetsa sabr qiladi, bu ham yaxshi dedilar. Bu ham yaxshi edi Yusuf alayhissalom, chunki buning ortidan izzat bilan chiqishlari kerak edi. Birovga yalinibmas.
Haqiqatda Alloh uchun izzat bilan chiqardi. Bir necha yil qamoqda o'tirganda haqiqiy Allohga suyanish qanaqa bo'lishligini tushunib yetdilar. Shuning uchun podshoh qamoqdan chiqqin degan elchi jo'natgan paytida bor podshohingga aytgin, yo'ldan urgan ayollar nima qilgan ekan, shuni haqiqatda aniqlasak chiqaman dedilar. Qamoqdan chiqqin desa chiqmayman deyapti. Men birovga yalinib yoki o'zimni oqlab chiqmayman. Shu tuhmat qilganlar aytsin, o'shanda chiqaman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Yusuf alayhissalomning bu sabriga tasanno aytib shuning uchun aytdilarki, "Lavlabistu fisijni ma labisa Yusuf la ajabtu da'iya." Agar qamoqda Yusuf turganchalik turganda edi, birinchi bo'lib chaqirib kelgan odamga javob berib yuborgan bo'lardim dedilar. Sabrga qoyil qolib aytganlar, ya'ni shuning uchun ham biz istihora o'qiymiz, Allohga duo qilamiz. Innaka ta'lam va la na'lam va taqdir va la naqdir va anta 'allamul g'uyub. Sen qodirsan, biz emas. Sen bilasan, biz emas. Sen o'zing g'ayiblarni biluvchi zotsan deb duo qilamiz. Ana shu tafviz degani. Insonlarda hozir istihorada ham nuqsonlar borki, istihora qilishib Allohga topshirishadi-da, keyin tushdan umid kutib yuradi. Tushimga kiradi bir narsa go'yoki yaxshi deydi, tushimga kiradi bir narsa go'yoki yomon deydi. Istihora nima degani? Istihora tamomiy tafviz, Allohga topshirish degani. Shuni qilinadi, istihorani keyin nima bo'lsa bo'ldi deb shu ishga qadam qo'yiladi. Agar yaxshilik bo'lsa, Alloh shuni bardavom qiladi. Agar yomonlik bo'lsa, Alloh shuni ixtiyorsiz bizga ixtiyorsiz ravishda o'zi oldiga to'sqinlik qo'yadi. Shuni to'xtatib qoladi. Tafviz degani. Bunaqangi sabablar borasida biz g'uluv ketib, sabablari deb har narsani tutavermasligimiz uchun, hattoki bu bo'lgan narsalarda ham agar bizga yutuq kerak bo'lsa, nusrat kerak bo'lsa, Alloh taolo Rasulullohning hayotida ikki voqeani bizga ishora qilib qo'ydi. Badr g'azotida Alloh taolo musulmonlarni 300 kishi atrofida urushga ham moddiy, ham ma'naviy, ham jismoniy tayyorgarliksiz olib chiqdi. Hech qaysi biri yo'q edi. Na qurol-yarog' bor, na jismoniy shug'ullanish bor. Yoki ma'naviy bir shug'ullanish bor. Hech qaysi yo'q. Shunday chiqdilar, shu bilan jang boshlandi. Sabablar shunchalik kam edi, bor yo'g'i bitta otliq bor edi. Hech kim kutmagan voqea sodir bo'ldi, mingta kofirdan ustun keldi musulmonlar. Ularki har kuni 10 ta tuya suv yeyishardi. Musulmonlar xurma so'rib yurishardi. Sabablar doirasi qanchalik tor ekanda nusra shunchalik ko'p keldi. Ammo Hunayn kunida musulmonlar 10 ming edi. Jangga adat bilan tayyorlanishdi. Jangga odat bilan tayyorlanishdi, qurol bilan tayyorlanishdi. Va ma'naviy tayyorgarlik ham ko'rildi. Hamma narsa joyida, ana endi bo'ldi, chiqsak bo'ladi deilganda Alloh taolo oyatda aytdiki: "Va yawma Hunaynin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a." Hunaynni eslanglar endi dedi. Ko'pliklaring sizlarni ajablantirib qo'ygandi. Shunga suyangandinglar. Hozirgi kunda ham shuning uchun musulmonlar eng qiziq zamoni hozirgi kunda, shuni bilib olinglar. Ertaga agar bir zamon kelsa, musulmonlarda ham bir zamonaviy qurol-yarog'lar bo'lsa deydi. Musulmonlarda ham zamonaviy texnika asboblar, musulmonlarda ham shunaqangi fan olimlari bo'lsa, boshqa bo'lsa, shunda bir musulmonlar ham yaxshilab bir jang qilsa deydi. Lekin bilinglarki, haqiqiy jang hozir bo'lyapti. U zamondagi janglar u jang bo'lmaydi keyin. Butun olam voz kechgan paytda hozir Allohgagina suyanayotgan holat ana shu haqiqiy hozirgi mu'minlik holatini ko'rsatadigan zamon bo'ladi. Va yawma Hunayn dedim, 10 ming kishi chiqdi, qurol bilan, hamma narsa bilan tayyorlanib. Bir
payda tegmedi sizlerge dedi. 10 bin kişiden İbn Hacer rahimehullah etkiler ki Resulullah ve 10 kişi kaldı bari yolu. Nergi tamamında ise 100 bin kişiydi. Bu buluşu mümkünmez nerse hasadır buradı bir de. 10 kişi 100 bin kişiye karşı duradı. Resulullah ve sere 10 ta adam var. Abu Bakr, Umar, Hufeyr, Raşidin ve bazı sahabeler. Bazı etken ki bunlar aşereyi mübaşereyi dedi. 10 ta. Şu insanlar 10 ta insan kogende indi Resulullah'ın halatını kareyin. Abbas bilen Abu Sufyan'a etkiler adamlara bakırdı geller. Avazın beland adamlar da çakır. Aytkin de geller. Hammaga, nafaqat mu'minga, kofirga ham, hammaga aytgin. Ana Muhammad abdullohi va rasuluh. Men Muhammad Allohning bandasi va rasuliman deb hammaga eshitir deganlar. Bu shunaqangi bir tahdidki, agar hozir 100 ming askar hammasi bir yo'la hamla qilsa, Rasulullohni mana bu yerda chavoqlab tashlashligi mumkin edi. Lekin mana shu mumkin u nima bo'ladi agar hozir Rasulullohda 100 ming askar to'dalanib agar oyoq osti qilib tashlasa degan sababga suyanishlikda daf qilish uchun Rasululloh aytdilarki hammaga e'lon ber manaman. Mana men turibman, mana shu yerdaman. Kim qo'lidan kelganini qilsa qilsin. Allohning bandasi va rasuliman men. G'urur bo'lmasligi uchun birinchi o'rinda Allohning bandasi dedi. O'zimni Allohga tashlab qo'yganman men degan. Xuddiki mana boshqaruv asbobi hozirgi kunda jangga kirgizib yuborilyapti. Qanday kirib ketyapti? O'zi uchar samolyotni qo'yib yuborishyapti, bu ketyapti. Nima bo'ladi, hech narsa bilmaydi. Tamom shu bo'ysundirilgan. Ana shu xususiyatni Rasululloh zikr qildilar. Kim nima qo'lidan kelsa qilsin. Mu'minmi? Rasulullohga yordam bermoqchimi? Mana men Allohning bandasi va rasuliman kelsin yonida tursin. Kafirmi? Aziyat yetkizmoqchimi? Mana men Allohning bandasi va rasuliman kelsin, aziyat yetkizsin. Tamomiy Allohga o'zlarini tashlab qo'yganlar. Ana abdullohi va rasuluh. Ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttolib deganlar. Mana men payg'ambarman, yolg'onchi emasman. Yolg'onchi bo'lsam qo'llaringdan kelganini qilinglar. Men Abdul Muttolibning o'g'li, o'sha Muhammad menman deganlar. Tafiz ana shunda ko'ringan mana. Tamomiy Allohga o'zini topshirish bilan Alloh keyin oxir oqibat 10 kishiga g'alaba berdi 100 ming kishiga qarshi. Hech aziyat yetkaza olmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham uchni oldilardagilarga ham. Shuning uchun bu narsalarni xususan mana bu ilm da'vat yo'liga kirgan insonlar yaxshi fahmlashlik kerak. O'zini u yoqdan olib qochib, bu yoqqa tiqib, bu yoqdan olib qochib, bu yoqqa berkinaman. Uni qilsam bunday bo'lib qoladi, buni qilsam bunday bo'lib qoladi degan gaplar bekor bo'lar. Odam insonlar ichida bori bilan ko'rinish kerak. Va Allohning bandasiligini birinchi unutmaslik kerak. Sharti shu. Agar Allohning bandasiligini qila olsa, shundagina tafviz foyda beradi. Quruq xom xayol bo'lgan tavakkal va tafviz foyda bermaydi. Bu Allohning bandasiligini qila olgan odamlarga foyda beradi. Hattoki bir oddiy ibodatlarda ham shuni ko'rsatishlik uchun Sulaymon alayhisalom qissasida Rasululloh aytdilarki Qala Sulaymon va Davud la tufanna al-layla ala 100 imro'a. Sulaymon alayhisalom 100 ta ayolimga aylanib chiqaman, har biri Alloh yo'lida jang qiladigan bir jangchi farzand tug'adi deganda bir otasi ham tug'madi. Bitta ayoli yarimta xotin tug'di, yarimta bola tug'di. Ya'ni chala bola tug'ildi. Nega? Chunki Alloh taolo bunaqangi xos odamlarga shu sababga suyanib qolishlikni istamagandi. Nima qilasan 100 ta farzandni? Desa, ha bular Alloh yo'lida jang qiladi. Shunda nusrat keladimi? Ha desa tamam mana shu yerda odam sinadi. Sen o'zingni ber avval Allohga. Shunda qolgan narsalar sendan keyin kelayotgan zurriyotingmi yoki kelayotgan ahli oilangmi yoki ayollar bola chaqasimi shunda foyda beradi. Bizni bo'lganimiz bo'ldi, endi kelajagimizdan chiqadi degan gap hech vaqo chiqmaydi kelajagidan. Oldin o'zini topshiradi, tavakkul va tafviz bilan Allohga, keyin shunda undan keyingi zurriyot foyda beradi.
قول قولي هذا استغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك اللهم